Forex dünyadaki en yirik xalqaro valyuta ayirboshlash bozori platformasi hisoblanib, u xorij valyutalarini uzluksiz bir-biri bilan almashish maqsadida yo'lga qo'yilgan. Mazkur bozorda asosan banklar, brokerlik kompaniyalari, tashqi savdo bilan shug'ullanuvchi firmalar, jismoniy yoki yuridik shaxslar trader sifatida ishtirok etadi. Traderlar asosan moliya bozoridagi narxlarning tebranishi hisobidan, ya'ni foyda oladi. Arzon olib qimmat bo'lganda sotadi yoki aksincha bo'lishi mumkin. Namangan viloyati ichki ishlar boshqarmasi Jinoyat qidiruv boshqarmasi, korrupsiya va iqtisodiy jinoyatlarga qarshi kurashish bo'limi xodimlari tomonidan ushbu platforma orqali pul ishlashni va katta foyda topish mumkinligini aytib, aldov yo'li bilan fuqarolarning pullarini shaxsiy ehtiyojlari uchun ishlatib yuborgan shaxs jinoyat ustida qo'lga olindi. Namangan shahrida yashovchi fuqaro viloyat ichki ishlar boshqarmasi boshlig'i nomiga ariza bilan murojaat qildi. Murojaatda u 2022 yil 13 aprel kuni Samarqand shahrida yashovchi Jasur ismli shaxs fuqarodan 10 ming AQSh dollari pul berib turishini, pulidan bir hafta ichida kamida 2500 AQSh dollari foyda ko'rishi mumkinligini hamda bergan pullarini 10% ni bozorga qo'yishini, bordiyo ziyon ko'rsa, ziyonni to'liq o'zi qoplab berishini aytganidan so'ng fuqaro Jasur ismli shaxsga ishonib 300 AQSh dollari va hisobida 8500 AQSh dollari bo'lgan bank plastik kartasini topshirganini ma'lum qilgan. Oradan bir qancha vaqt o'tgandan so'ng Jasur va'da qilgan pullardan hech qanday darak bo'lmagach, fuqaro 27 may kuni unga qo'ng'iroq qilib, pullarini qaytarib berishini so'raydi. Jasur esa fuqarodan yana 100 ming AQSh dollari berib turishini, qisqa muddat ichida Forex platformasi orqali pullarni ikki barobar qilib qaytarishini aytadi. Ikkinchi bora uchishni istamagan fuqaro esa joriy yilning 7 iyun kuni Ichki ishlar boshqarmasi rahbariga qoldirgan murojaatida yuqoridagi voqealarni batafsil bayon etadi va holat yuzasidan qonuniy chora ko'rishni so'raydi. Arizaga asosan shu kuni Namangan viloyati ichki ishlar boshqarmasi, jinoyat qidiruv boshqarmasi, korrupsiya va iqtisodiy jinoyatlarga qarshi kurash bo'limi tomonidan tezkor tadbir rejalashtirilib, tadbirga ekspert kriminalistika bo'limi xodimlari tomonidan kimyoviy ishlov berilgan pullar hamda xolislar jalb etildi. Mana AQSh dollaridan pullar yozuvlari bor. Ko'rinyaptimi? Mazkur holat yuzasidan o'tkazilgan tezkor tadbir davomida 100 ming AQSh dollari pullarini talab qilgan shaxs arizachidan maxsus kimyoviy ishlov berilgan 20 ming AQSh dollari va 200 million so'm pullarini olgan vaqtda shovidalar bilan ushlangan. Ushbu holat yuzasidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 168-moddasi 4-qismi A bandi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, gumonlanuvchi protsessual tartibda ushlangan. Shu o'rinda Namangan viloyati ichki ishlar boshqarmasi ogohlantiradi. Hurmatli fuqarolar, yuqoridagi kabi turli platformalar orqali katta daromad topish mumkinligini aytib, sizdan pul talab qilayotgan shaxslar haqida ma'lumotga ega bo'lsangiz yoki ulardan jabr ko'rgan bo'lsangiz, bu haqda darhol o'z hududingizdagi ichki ishlar organlariga murojaat qiling.